hammaga salom sizlar bilan sardor va siz hafta yangiliklarini tomosha qilyapsiz bu galgi dasturimizda Zack Snyderning adolat ligasi filmi chiqadimi Hugh Jackman yana logan roliga qaytadimi don chidel rodi rolini qanday qo'lga kiritgan mark Ruffalo xalq haqida nimalarni oshkor qildi proyektlarning ish sanalari o'rgimchak odamning kelgusidagi taqdiri venom ikki filmining barcha ma'lumotlari va tayka vaytiti to'rning to'rtinchi filmi haqida aytgan qiziqarli gaplari yaxshilab o'rnashib oling hafta yangiliklari insayderlar xabar berishicha zak snayderning adolat ligasi filmi ya'ni rejissyorlik versiyasi hech qachon chiqmaydi rejissyorlik versiyasi nima deyishingiz mumkin u xuddi o'sha siz ko'rgan adolat ligasi filmi faqat hali filmni o'zgartirishmagan va filmdan ko'plab sahnalarni olib tashlanmagan varianti zak snayderning aytishicha uning versiyasi uch soatdan ortiq ekan filmning oxirida esa darksiydt ham qatnashgan lekin uning versiyasi hali oxirigacha yetmagan Warner bros esa filmga sarmoya kiritishdan bosh tortgan ko'pchilik filmni HBO max servisida chiqishini xohlashgan edi bu hatto katta shov ham sabab bo'lgan afsuski muxlislarga filmni ko'rish armon bo'lib qoladiganga o'xshaydi Hugh Jackman yangi intervyusida logan personaji bilan xayrlashgani haqida gapirdi men shuni tushundimki bu xursandchilikni tark etish kerak men uchun ham personaj uchun ham bu personaj boshqasiga nasib qiladi va uni o'zi xohlaganicha ochib beradi u juda ham yaxshi personaj va u yana ekranlarga qaytishi kerak bu shunday narsaga o'xshaydi uyingizga ketayotganingizda do'stlaringiz sizga qo'ng'iroq qilib seni o'rningga yangi DJ keldi musiqasi ajoyib kelasanmi siz esa jozibali eshitilyapti lekin bora olmayman deb javob berasiz ha bu personajni boshqa aktyor ijro etishini tasavvur qilish juda qiyin yaqinda qora adam filmining ishlari boshlanishi kerak edi Dwayne Johnsonning so'zlariga ko'ra filmni suratga olish avgust yoki sentyabr oyiga qoldiriladi James Gunn o'z joniga qasd qilish guruhi filmining ishlari o'z grafiki bo'yicha ketayotganini tasdiqladi filmning premyera sanasi o'zgarmaydi James Gunn yana hozirgi holat galaktika qo'riqchilari 3 filmiga ham ta'sir ko'rsatmasligini aytdi aktyor don chidel rodi rolini qanday qo'lga kiritganini aytdi uning so'zlariga ko'ra unga agenti qo'ng'iroq qilib marvel studiyasining odami bilan bog'lagan, unga 6 ta filmga kontrakt taklif qilib 1 soat o'ylashga vaqt berishgan bu paytda don chidl farzandining tug'ilgan kunida bo'lgan va hech bo'lmasa 2 soat berishlarini so'ragan keyin rafiqasi bilan maslahatlashib taklifga rozilik bildirgan qasoskorlar final filmidan so'ng aktyorning kontrakti o'z nihoyasiga yetgan kino olamida Rodiga hech nima bo'lmagan agar boshqa qatnashmasa ko'plab savollar kelib chiqishi aniq marvel yana kontrakt tuzishsa kerak mark ruffolaning so'zlariga ko'ra xalq personaji disney plus servisi uchun chiqadigan ayol xalq serialida qatnashishi hali ham muhokama qilinayotgan ekan yana u xalqning shaxsiy filmi suratga olinishiga qarshi emas xabarlarga ko'ra qalqon agentlarining oxirgi 7 sezoni 27 yettinchi maydan premyera qilina boshlaydi 7 sezon 13 uchta qismdan iborat bo'ladi agar serialning 6 ta sezonini ko'rmoqchi bo'lsangiz telegram kanalimda rus tilidagisini tomosha qilishingiz mumkin o'zbek tilidagisini topa olmadim yo'q bo'lsa ham kerak agar bilsangiz kommentariyada yozib qoldiring telegram kanalimda yana agent Carter serialini ham rus tilida tomosha qilishingiz mumkin serial kapitan amerika muzlar orasida qolib ketganidan keyingi agent Carterning qilgan ishlari haqida seriallarning ssilkalari video ostida temir musht Luke Cage, Daredevil, jazolovchi va Jessica Jones personajlari marvelning ixtiyorida emas edi ko'rib turgan sanalaringizda bu personajlar to'liqligicha marvelning ixtiyoriga o'tadi va marvel, marvel ularni istagan proyektiga qo'yishlari mumkin bo'ladi bob ayger disneyning direktorlik kursusiga yana qaytdi bunga sabab hammaga juda yaxshi tanish virus bob ayger direktorlikdan ketganiga ko'p bo'lmagan va uning o'rniga bob Chapek kelgan edi hozirda dunyo bo'ylab disneyning 43 mingdan ortiq parklari yopilgan ko'plab kino studiyalari ta'tilga chiqqan rasman oxirgi 50 yil ichida ilk marotaba san diegoda bo'lib o'tadigan Comic Con qoldirildi hozirda bu taqdimot 2021 yilning iyuliga rejalashtirilmoqda fandango servisi xabar berishicha esa disney yaqin orada onlayn taqdimot o'tkazib unda o'z loyihalari haqida yangi materiallarni taqdim etadi shu qatorda lochin va qishki askar seriali va abadiylar filmi haqida ham marvel studiyasi disney plus servisi uchun ishlayotgan What If animatsion multserialining ishlarini davom ettirmoqda bu haqda multserialning rejissyori Stefan frank oshkor qildi uning so'zlariga ko'ra loyihaning kaliforniyadagi suratga olish ishlari to'xtatilganiga qaramay ular uydan turib ishlashmoqda robert stromberg Doctor Strange 2 filmiga postanovkachi rassom sifatida qo'shildi u avatar alisa mo'jizalar mamlakatida va boshqa ko'plab filmlar ustida ishlagan ushbu filmlardagi ishi uchun oskarni ham qo'lga kiritgan yana yaqinda u o'zining ilk filmini chiqardi ya'ni birinchi marta rejissyorlik qildi malifisenta filmiga rejissyor sem reymi esa rasman Doctor Strange 2 filmiga rejissyorlik qilishini tasdiqladi oy ritsari serialining suratga olish ishlari kuzda boshlanadi 16 noyabrda boshlanib 26 hafta davom etadi ayol xalq serialining suratga olish ishlari 6 iyuldan boshlanishi kerak o'rgimchak odam 3 filmining suratga olish ishlari esa 13 iyuldan 30 oktyabrga qadar bo'ladi Sony Insider'ining xabar berishicha o'rgimchak odam 3 filmi hozirgi voqealarga qaramay ko'chirilmaydi filmning premyerasi 2021 yilning 16 oltinchi iyuliga belgilangan edi lekin bu haqda marvel hali hech narsa degani yo'q Mishmishlarga <much ko'ra esa o'rgimchak odam qasoskorlar haqidagi yangi filmda bosh rolda bo'ladi o'rgimchak odam nafaqat qasoskorlar haqidagi filmda balki venom 3 filmida ham qatnashishi mumkin birinchi venom 2 filmi haqida gaplashsak hozirda Venom 2 filmining premyera sanasi o'zgargani yo'q internetda filmning treyleri chiqishi va filmdan tarqalgan kadrlar ko'paygan ularning hammasi soxta ba'zi suratga olish ishlaridagi rasm va videolardan tashqari filmda karnajh ya'ni qizil simbiyot chiqishi tasdiqlangan uning rolini Woody Harrelson ijro etadi karnash venomdan kuchliroq u aqldan ozgan bo'lib tirik jonzotlarni qirishda unga teng keladigani yo'q uning janglarida qon daryo bo'lib oqadi agar film pg 13 ya'ni 16+ reytingda bo'lsa bu personajni qanday qilib ko'rsatishlariga hayronman filmda biz venom va karnajning qarama qarshiligiga guvoh bo'lamiz yana filmda Toxin simbioa qatnashishi ham mumkin unga venom va Carnage birlashsa ham kuchlari yetmaydi yana unga ovoz to'lqinlari ta'sir qilmaydi qizig'i komikslarda u yaxshilik tarafida bo'lgan filmda nima bo'lishi esa aniq emas ha Venom 2 filmi qiziqarli va qonli janglarga boy bo'ladi venamning uchinchi filmi esa odamlarni nimasi bilan jalb qilishi mumkin albatta o'rgimchak odam Morbius filmida o'laksaxo'r qatnashadi yana o'rgimchak odamga ham belgilar bo'ladi Venom 2 filmida ham o'rgimchak odamga belgilar bo'lishi aniq hatto filmning titrlaridan keyingi sahnasida Venom va o'rgimchak odamni bitta sahnada ham ko'rishimiz mumkin shunda shubhasiz Venom 3 filmi katta shoshuvga sabab bo'ladi o'rgimchak odam esa Sony'ning qo'lida bemalol bu ishni qilishsa ham bo'ladi shunda sony va marvel kino olamlari birlashadi. aslida hozirdan birlashishni boshlashgan Venom 3 filmining premyerasi esa taxminan 2022 yilda bo'ladi rejissyor Taika Waititi, Zack Snyder, James Gunn kabi o'zining filmi Thor ragnarokni onlayn translyatsiya orqali tomosha qildi va Thorning 4 filmi haqida ba'zi ma'lumotlarni aytib o'tdi Thor sevgi va momaqaldiroq filmining ssenariysi an ancha qiziq va hayratlanarli bo'ladi translyatsiya vaqtida Taika Waititi filmda galaktika qo'riqchilari qatnashishi haqida hech narsa aytolmasligini aytdi lekin baribir ular qatnashishadi menimcha faqat raketa va Groot kattaroq rolni ijro etishadi qolganlar esa faqat kameoda Sizga filmning boshida Peter Quill va torning o'rtasidagi battleni ko'rsatishlari mumkin tanalaridagi yog'larni ketkazish bo'yicha shunday qilib tor yana o'z formasiga qaytadi filmda Valkyria, kork va miyek qatnashishadi va ular kattaroq rolga ega bo'lishadi hech ham xavotir olmang filmning asosiy personaji baribir Thor bo'lib qoladi Valkyria Asgardni boshqaradi Jane foster esa torning kuchiga va Mjolnirga ega bo'ladi Ham miolner singan bo'lsa da, filmda qatnashadi qandayligini esa filmda bilib olamiz yana filmda kronolar haqida ko'proq narsani bilib olamiz rejissyor miyekning yangi tanasining rasmlarini ko'rsatdi filmda loki ham qatnashishi mumkin loki torning har bir filmida asosiy rolni o'ynagan lekin abadiyat jangida u tanasning qo'lidan vafot etdi yaqinda esa lokining seriali chiqadi serialda qasoskorlar final filmida Tesseract bilan qochib ketgan lokini ko'ramiz serial Doctor Strange aqlsiz multikoinot koinot filmiga bog'liq bo'ladi demak lokini to'rning 4 filmida kutsak bo'ladi lokining qatnashishi filmni yanada qiziqarli qiladi albatta muxlislar ham mamnun bo'lishadi taykavaytiti translyatsiya vaqtida o'zi to'qib yozgan filmning ssenariysini ko'rsatdi unda Tony starkning qaytgani va to'r bilan bo'lgan suhbati yozilgan ha rejissyor biroz hazillashgan rejissyor filmda kumush serferchi qatnashmasligini aytdi yana u 10 yoshli bolalardan filmda nimani ko'rishlarini xohlashini so'ragan va takliflarning ko'pini ssenariyga kiritgan ha bu taykavaytitining qo'lidan keladi uning ustiga marvel rejissyorga katta erkinlik bergan rejissyor koinot akulalarini aytib o'tdi va ular filmda qatnashadi ular alohida irq bo'lib koinotda xuddi suvdagidek suzib yurishadi Leviathanlarga o'xshab faqat ular ancha tezroq translyatsiyaga ko'pchilik aktyorlar qo'shilishdi hatto mark ruffeli ham ular yuzlarini birlashtirib biroz hazil qilishdi lekin taykavaytiti torning 4 filmida xalqning ham qatnashish imkoniyati borligini aytdi rejissyor yangi azgardning ham rasmlarini ko'rsatdi ha ancha o'zgargan yana myoller nomli bino ham bor mana torning to'rtinchi filmi haqida biroz bo'lsada bilib oldingiz filmni qanday tasavvur qilyapsiz va filmda qaysi personajlarni ko'rishni xohlaysiz javobingizni komentariyada e yozib qoldiring yangiliklar ham o'z nihoyasiga yetdi video yoqqan bo'lsa layklaringizni ayamang asosiysi kanalga a'zo bo'lib qo'llaringizni yuvishni unutmang yangi videolarda ko'rishguncha